Jigarlar, bugun dadam oldilariga keldim, yordam bergani. Xudo xohlasa, dada, bitta qo'shiq chiqardim, qo'ldan kelgancha bitta eshitib ko'ruvchi o'z bahoyingizni berasiz. Dadam ham oddiy ustalar, qadrdonlar, mana shu ustachilikning orqasidan biz boqqanlar dadam. Bitta eshitib o'zinglar ham baho berasizlar, eshitib ko'ringlarchi. Boyligimga oshno bo'lgan, borligimdan manfaat ko'rgan, boyligimga oshno bo'lgan, borligimdan manfaat ko'rgan, ishi tushsa yuzin burgan manfaatli do'stlarim mani, ishi tushsa yuzin burgan manfaatli do'stlarim mani, biz saddani tegi bilmay, ko'rganida parvo qilmay, men savdani tegi bilmay, ko'rganida parvo qilmay, yordam berib minnat qilgan minnatli do'stlarim mani, yordam berib minnat qilgan minnatli do'stlarim mani. Qalay chiqdi, dada, qo'shiq? Yaxshimi? So'ra. Amin, barakasini bersin.